Assalomu alaykum. Ukraina Rossiya urushining 13-chi kuni urush maydonida tub burilishlar kuzatilayotgani yo'q. Rossiya armiyasining hujum shiddati bir qadar bosilgan. Tomonlar qamalda qolayotgan tinch aholi evakuatsiyasi uchun kelishuvga borishdi. So'nggi kunlarda og'ir janglar kechgan Sumi shahridan aholini evakuatsiya qilish boshlandi. Ukraina sharqidagi Mariupolda vaziyat tangligicha qolayapti. Minglab aholi og'ir janglar davom etayotgan shaharda qamaldaligicha qolmoqda. Gumanitar koridor yaratish bo'yicha muzokaralar natija bermadi. Qamaldagi Kiyev atrofida esa og'ir janglar davom etmoqda. Poytaxt yaqindagi Irpin, Bucha shaharlari 2 kun davomida raketa zarbalari nishoniga aylandi. Infratuzilma vayron qilingan bu shaharlarda ham gumanitar inqiroz yuzaga kelishidan xavotir mavjud. Hozircha aholi evakuatsiyasi imkonsiz ko'rinadi. O'tgan tunda aviatsiya va raketa zarbasi ostida qolgan Irpin shahri hokimi Rossiya armiyasining shaharni topshirishga doir talabi rad etilganligini, shahar mudofaasi uchun janglar davom etishini bildirdi. Rossiya armiyasi Kiyevga hamladan avval poytaxt ostonasidagi shaharlarni zabt etishni maqsad qilgan ko'rinadi. Kiyevga nisbatan raketa zarbalari davom etayotgan bo'lsa-da, ularning aksariyati havoda bartaraf qilinmoqda. Poytaxt hokimi Vitaliy Klichko shahar mudofaasi ishonchli ekanligini, Kiyev ikki doiradan iborat mudofa halqasi bilan mustahkam o'ralgani, bundan qat'iy nazar shaharliklarni sababsiz ko'chaga chiqmaslikka chaqirmoqda. Rus armiyasi Kiyev qurshovini davom ettirar ekan, shaharni tashlab chiqayotgan aholi soni jiddiy ko'paygan. Kiyevliklar o'z oilasini shahar tashqarisidagi xavfsizroq hududlarga ko'chirishga urinishyapti. Shahardan chiqish yo'llarida tirbandlik o'ta kuchli. Aholi kun davomida tirbandlikda navbatda turib bo'lsa-da, shaharni tark etishga urinmoqda. Odamlar Kiyev uchun shafqatsiz og'ir janglar bo'lishidan ogohlantirilgan. Men hozir Kiyev tashqarisidagi shaharchalardan biridaman. Bu joy nisbatan xavfsiz, ammo raketa zarbalari havo trevogasidan xoli emas. Baribir qamaldagi Kiyevdagi vaziyatga solishtirganda urush tahlikasi nisbatan uzoqroq ko'rinadi. Poytaxt Kiyev mudofa halqasiga qaramasdan qaytayotganlar uchun yopiq emas. Shahar tashqarisida tin olib, yana poytaxtga qaytayotganlar ham ko'p. Prezident Zelenskiy ham barcha tahdidlarga qaramasdan Kiyevda qolmoqda. Avvalroq matbuotda prezidentning poytaxtdan evakuatsiya qilinganiga doir xabarlar tarqalgan edi. Buning ortidan Zelenskiy Kiyevdagi qarorgohidan ukrainlarga video murojaat bilan chiqdi. Poytaxtda ekanligi, Ukraina mustaqilligi uchun janglar davom etishini, prezident sifatida biror joyga ko'chish niyatida emasligini bildirdi. Amerika ovozi uchun Malik Mansur.